Oğlum ağırlaşıp kalıyor. İltimas kılamam sizlerden yordam veriler. Azizler, sizlerden hiç nima so'ramayman ben. Bir dona like basıp şu videonu tarqatib yuboringizlar. Hiç bir musofirlarga bunday kunlarni merova ko'rmayman. İlacım yok, murojaat qilishga majbur bo'ldim. Bu yerda menga yordam beradigan hech kim yok. Qarindosh urug'larim ham yok. Bitta qizim bilan kelganman men bu yerga. İkkita operatsiya qildirishim kerak. Mablag'im yetmayapti. İltimos qilaman. Musofirlardan yordam qilishlaringni. Barchaga assalomu alaykum, musofirda yurgan aka-uka opa singillarimiz. Sizlarga murojaat video bilan chiqmoqdaman azizlar. Gora tulaga mana nima ulitsa bo'lsa ham bu yerda xullas hozir das kanalni sizlarga telefon nomer qo'yamiz. İltimos, blogerga daxli yo'q buni. Menga 1 gram ham daxli yo'q azizlar. İltimos shu videoni like bosib maksimal darajaga podelitsiya qilingizlar. Chunki masalan ba'zi bir arqa varoti bilan quloqimga yetib keladi, shu ishlarni qilishim kelmay qoladi. Lekin mayli, xudo bilsin. Xudo bilsin. Kiramiz, bir ayol kishi bizga telefon qilib juda qattiq iltimos qildi. Biz keldik, video qilamiz. Ko'rsatamiz real holatni, o'zlaringiz ko'ringizlar. Roza Ramazon oyida podelitsiya qilib shu videoni tarqatingizlar. Saxovatman aka-uka opa-singillarimizni qo'liga yetib boradi. Bir sum bo'lsa ham, ikki sum bo'lsa ham yordam qiladi. Bu masa ketdik. Qayerga boramizmi bilmasam. Telefon palatı. Agarlar endi nima qilay, qo'ymaydi hamma jig'ni o'zini qonun qoidasi bor, o'shaning uchun iltimos qilib devyatiy palataga dedi. Zdravstvuyte. Assalomu alaykum. Opa, soliz yaxshimi, charchamayapsizmi? Qayerdansiz opa? Andijondan mi? Şu takıp koyayım aynı mı? Nima, nima hizmet kılıyor opacığım? Sizge nima gerek? Nima yordam gerek sizge opa? Hiç bir musofirlarga bunday kunlarni merova ko'rmayman. İlacım yok. Murojaat qilishga majbur bo'ldim. Bu yerda menga yordam beradigan hech kim yok. Qarindosh urug'larim ham yok. Bitta qizim bilan kelganman men bu yerga. İkkita operatsiya qildirishim kerak. Mablag'im yetmayapti. İltimos qilaman. Musofirlardan yordam qilishlaringni. Obunachilar, qo'llaringizdan kelsa Andijondan opamiz, men shunday xolisalloh. Men bu yerda hech qanaqa masalan manfaat ko'radigan tomonni o'ylamangizlar akalar. Opamiz mana shu ekrandagi nomer o'zlarining kartalari. Sibirman kartangizga nima kim deb chiqadi opajon? Umida opa, mana o'zlarining nomeri, o'zlarining kartalari. O'zlariga tashlaysizlar. Bir kun tashlaysizlarmi, 10 kun tashlaysizlarmi? Nech pul yig'ilsa ham men achot bera olmayman. Men bu yerdan bir sum umid qilmayman, qila olmayman. Yomon bu gaplarni nima uchun aytayapman? Chunki bundan oldin video chiqarganimizga arqa varotovga quloqimga kelib bitta kuvalt urdida. Alloh shohid, men bir sum bunaqa videolarga manfaat ko'rmayman. O'shaning uchun mana bir sum yig'ladim, bir ikki sum yig'ladim, ming sum yig'ladim. Shu opamizning o'zlarini mana shu telefondagi ekrandagi nomer, o'zlarining nomerini qo'yamiz, o'zlarining kartasini. U hech qanaqa achot bo'lmaydi akalar. O'shaning uchun qo'lingizdan kelsa, shu odam menga g'irt begona. İltimos qilishdi, Moskvadan 200 km mana Gora Tulaga kelib, mana opamizga onkologichskiy bolnitsadan operatsiya qilish kerak ekan. Endi ikir-chikiriga sizlarga tushuntira olmayman, ayta olmayman. Endi opamdan ham so'ra olmayman. O'shaning uchun operatsiyaga pul kerak. Agar majbur bo'lmasa edi, videoga chiqmasdi. O'zlaringiz bilasizlar. Bitta qiz bilan kelganasiz. Bitta qizim bilan kelganman. Bu yerga qizim hozirda uyda, endi hozir uyda. O'zim balansa tushib qolganim uchun uni bir yerga chiqarganim yo'qman. Uyda o'tirdim. Endi qiz bolada qiyin, baribir qiz bola endi. O'g'il bola bo'lganda ham bir joyga bir qor tozalaydimi, boshqa qiladimi? Oson bo'lmadi, oson emas ekan bu xalqqa chiqib gapirib, yordam so'rash ham oson emas ekan. Lekin ilojimiz yo'q. So'radim, majbur bo'ldim. Umuman mablag' yetkazdira olmay qoldim.
Akalar iltimos qo'llaringizdan kelsa, roza Ramazon oyida shunchaki Alloh yo'lida ihsonni qiling, aytiladi-ku, o'ng qo'lim bilan berib, chap qo'lim sezmasin deb. O'shaning uchun menga emas, men uchun emas, Alloh yo'liga shu opamizga ikkinchi bir musofir ayol. Ona, onani begonasi bo'lmaydi dedi-ku, onamiz. Bir so'm, ikki so'm qo'llaringizdan kelsa, men sababchi bo'lay, shu opamizga albatta shu dardiga davo bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'ladi. İltimos shu videoga maksimal darajada like bosib podelsa qilingizlar. Roza Ramazon oyida saxovatman akalarimizning qo'liga yetib borsin. Gapni ko'paytirmaymiz akalar. Opani ishtingizlar bu yerda. Endi boshqa millat ko'p gapirsa yomon ko'rib qoladi. Alloh yo'liga birdan-birdan like bosib podelsa qilingizlar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Rahmat hammalaringga iloyim. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin hammalaringga. Roza Ramazon kunida qilgan ihsonlaring ajri bilan bo'lib qaytsin dodam.